Ana hozir qarang, bitta ana bitta knopka bilan kuzovini ko'taradi. Bu narxi nechi pul hoji bobo? 15 ming. Bunisi undan ham boshqacha. Ham gibrid, ham akkumulyatori bor. 5 ta akkumulyator bor. Ham mana dvijagi bor. 15,5 ming, ha? Hammasi savdosi bor. Ha, savdosi bor yana mana 3 ta rejim bor. Bu yoqqa bo'lsangiz bir zavodi bo'ladi. Buni bir zavodi qiling hoji bobo. Yana bitta zavodi qiling. Savdo qilyapsiz. Mana Shahrtuzda yangi modellari kelgan yana. Maydalardan bor. Maydalari undan ham arzon. Turi bilan beligi ham bor, boshqasi ham bor. Mana. Turi bilan bor ekan. 2000 dan tortib 15,5 minggacha. 2000 dan tortib 4,5 ming, 6,5 ming, 5 ming. Bular nechi pulida? 2,5 mi? 4 ming. 2 minglik qaysi bu? Ha? 2,5 ligi bu, ha? 2,5 ligi bu. 4 ming so'm bu. Bas 5 ta akkumulyator bor mayda. Selishni degan akkumulyator ekan bu. Bitta zaryad bilan 40, 50, 70 kilometrgacha yuradi. Shahrtuzda Enon bozorga yaqinda, mana zapravkaning oldida. Bahar oilda oldida. Bu tarafda detskiy veliklar ham bor. Взрослыйsi ham bor. Ha, bu yerda mana quyma marojni ham bor. Marojni chansimi? Ha. Marojni original. Pachka ballonlarida даже nimasi turibdi? Chixolo. Yaxshi ekan, 35-40 turibdi-da. Hoji bobo, bular nechi pullanadi? 2200 abi maydalari. Ha. Bora YouTube'a. Bu 2000 to'qqiz. Bu 4000 to'qqiz. Ha, 4000. Necha kilometr yuradi bu hoji bobo? 40-50 kilometr. Ha, menda ham bitta bor, bittasi shunday yuryapti-da, 70 gacha ham yuryapti, bunday podem bo'lmasa. Eng maydasi nechi pul dedingiz? 2200 bu arzon. Nechta batareyka bunda? 4 ta, bularda 5 tadan. Ha. Mana daji dastavka ham qilib beriladi uyga. Telefon nomerini aytib berasiz, hoji bobo. 93 713 63 83. Uyga dastavka ham qilib beradi, Rossiyadan tayyorlasa pulni. Mana Bahorelda oldida turi bilan bor. Detskiy veliklar ham bor. Xullas, mana oddeal, poddeal, uyga kerakli televizor, hammasidan bor. Mashina bilan kelsangiz, mana zapravka ham qilib ketasiz. Bonusi bor, 1 litr. Hammasi arzoni shu. Adresni aytib o'tdik. Mayli hoji bobo. Mayli.